Shunchalik bo'lsa, bundoqroq turing, mana bismillahirrohmanirrohim. Xayrli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Maro bo'lsin. Sizga eshitishdi mana oxiri. Ya gap Mana yo'q, gap mana. yo'q. Barber House yangi точка, zo'r zo'r, xudo xohlasa. Gap yo'q. Bora bo'lsin. Svor doim oldinda turadi. Mana shu kirganda hammani ko'zi ko'rib turishi kerak svortni. Gap bo'lishi mumkin emas. Svort qaychilari Barber House'da hamma assortimenti shu yerda. Morpheus hamma produksiyasi Barber House'da hamma assortimentini topar ekansiz. Qilib anaqa qilib turmas ekanmizda, chiqib tur, olib bo'ldingmi, tashqari chiqib tur bo'lmas ekanda endi. Hamma assortimentni ko'rib olishga hamma anaqa bor ekan, gap bo'lishi mumkin. Moro bo'lsin, mana yengilari ham bor ekan. Undan ham yengisi bor ekan, bolalar. Oho, mana bu ani man bo'lib ekan. Bir paytlar anaqa qiladigan mana Prorasso firmasini bu losyon sepadi bu. Unga atir losyonlarni solib qo'ysanglar, ani Morfisda bor losyonlar bor. O'shalarni solib qo'ysanglar, maza qilib sepib ishlatadigan narsa. Yana nima yengillik bor? Cho'ta Yengillikni bilasiz. Assortiment ko'p. Brend ham, logotip ham bir boshqacha bo'libdi-yu. Ya, qo'yib qo'yamiz. Bundoq sekin joyiga qo'yib. Ya u yog'ini aytmadi bu. Ha, manga, ha, ayting, narxini ayting. Tekinga olmang. 250 ming. Ha, manga 250 ming, ana. Xalqqa nechi pul? 200 mingmi? Ha, 200 ming. Ana, manga 250 ming. Shogirdingiz ko'p-da. Xalqqa 200 mingdan olaverasizlar. Barber House'ga, Prorasso firmasi. Olmayman deb kelamanda doim Barber House'ga, ana shogirdlarga olib beramanda, o'zim chetda o'tiraman. Deymanda nimagadir keyin yana nimadirlar olib qo'yganim bilmay qolaman. Bu kasallik bo'lsa kerak. Hop. Lekin metali yaxshi ko'rsatadi. Metal. Ovoz chiqishi kerak emas bunaqa. Bu boshqacha. Hammasichi. Bu Morpheus boshqacha, boshqacha. Ana bu endi haqiqiy ochilishga o'xshadi endi. Gap yo'q, gap yo'q. Bora bo'lsin. Kesgan joyida bitta bir joyida olib tashlaydi. Massaga ancha yedirib tashlasa bo'ladi bunaqasi. Buni fekka жалко emasda, parov anaqa qilib qo'ysa, ko'p yedirib qo'ysa. Bu asosan o'sha feytlarga. Kesmaydimi olib kelgandan keyin? Kesaman, sizlar narsa olyapsizlar. Tamomi hammaga. Nechi bo'ldi deb endi bular? Aka, bu hammasi arzimagan pul bo'ldi-yu, gilamizga Xudo xohlasa barakasini bersin ikkalamizga. Ilohi omin. Ilohi omin. Topganlar barakasini bersin. Shu fayzli, barakatli do'kon bo'lsa, iloyim shu yerda ko'p sartaroshlar zo'r narsalar olib, zo'r ishlar, ishi rivojlanib ketsin. Do'koninglarning savdosi yana ham fayzli bo'lsa, tovaringlarga rozi bo'linglar. Amin. Allohu akbar. Barber House zo'r. Ketdi. Barber House do'koniga rahmat. Sovg'alar uchun kattakon rahmat. Barber House Bo'ldi, cho'tga chiqdi.